Kiyimimga moslab pomada tanladim. Xo'sh, Faberlic kompaniyasi har doimgidek yangi biznes boshlayman degan ayollarimizni qo'llab-quvvatlashda davom etadi. Ana endi siz hozirgi 4-katalogimizda, ya'ni 2-martdan 22-martgacha Faberlic kompaniyasida o'z omadini sinab ko'rishni xohlagan ayol qizlarimiz, sizlarga mana shunaqa Shemli satiri podarkaga tekinga beriladi. Bu atirimiz juda ko'p ayollarimizga yoqadi. Aynan siz xohlagan ifor mana shu atirimizda. Hozir sizlar bilan birgalikda bu atirimizni ochib ko'ramiz. Qiluvchi hidi stoykiligi bilan ajralib turadi va me'daga tegmaydigan atir. Bu atirimizni narxi 280 ming so'm turadi, lekin bizni jamoamizga qo'shilib, yangi ish boshlagan hamkorlarimizga tekinga beriladi. Shoshiling, vaqt oz qoldi. Atiga 10 kun vaqtingiz bor. Hoziroq Qodirova Gulhayo komandasiga a'zo bo'ling. Ham tekin sovg'a, ham kompaniyadan oyliklar, ham tovaringizdan foydalar, maza qilib bu imkondan foydalanishni xohlaysizmi? Unda hoziroq menga bog'lanishingiz mumkin.